Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan yuzma-yuz ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Java dasturlashtirishni o'rganishda davom etamiz. Qani ketdik. Bugun darsimiz nima? Set interface va map. Ya'ni o'tgan darsimizni mantiqiy davomini boshlaymiz. O'tgan darsimizda biz sizlar bilan ArrayList, ya'ni listlar mavzusini boshlagan edik. Bugun o'sha set interface va mapni davom etamiz. Set interface va map o'zi nima? Rejamiz mana set interface va map interface o'tamiz. Biz sizlar bilan davom edikda, bugun esa set interface haqida. Umuman olganda, set interface bu o'sha collectiondan implement olgan, extend olgan, albatta uzr, collectiondan extend olgan interface hisoblanadi. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, collection, list va query set bular hammasi interface hisoblanadi. Mana bu qizg'ish rangdagilar mana bular hammasi class hisoblanadi. Bu ArrayList, HashSet, Linked HashSet, Priority Query, ArrayList Query, Stack hammasi TraceSet, hammasi class hisoblanadi. Bu klasslarimiz mana bu interfacelarimizdan implement olgan bo'ladi. Demak, biz sizdan buna list mavzusini o'tgan edik. Bugun esa set mavzusini o'tayapmiz. Undan keyin esa mapni o'tamiz. Map collectiondan hech qanday extend olmagan. Faqat o'xshash tomonlari borligi uchun shu mavzuda o'tiladi set bilan. Demak, set interface. Set interface o'zi uchga bo'linadi. Ya'ni set interface uchga bo'linmaydi, to'g'riroq. Set interface'dan uchta klassimiz implement olgan. E'tibor bersanglar, HashSet, Linked HashSet va TraceSet. Endi demak, shu set interface'imizdan uchta klassimiz implement olgan ekan, shularni o'tamiz. Demak, birinchisi HashSet, keyin Linked HashSet, keyin TraceSet. Bugun siz bilan HashSetni o'tamiz. HashSet o'zi nima? HashSet ham klass hisoblanadi. Bu ham hamma klasslar qatori konstruktorlardan iborat. Ya'ni 3 ta konstruktor. Birinchisi HashSetda o'zi default konstruktordan iborat. Biz sizdan mana o'sha konstruktorlar mavzusini o'tganimizda aytib ketganman. Konstruktor yaratilgandan uning nimasi bo'ladi? Default konstruktori bo'ladi. Demak, keyingisi har doimgidek collection tipidagi ma'lumotlarni qabul qiladigan konstruktor. Va uchinchisi initial capacityli konstruktor. Bularni hozir biz siz bilan birgalikda ko'rib o'tamiz. Integer degan yo'q olaman. Kelinglar shu yerda yangi proyekt yaratishni ham birdan ko'rsatib o'tib ketamiz. Nom beramiz. Masalan, lesson xo'p, set deb. Demak, IntelliJIDEA, Java, Kotlin, mana bu yerda versiya ko'rsatiladi. Create qildik. Demak, mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsanglar, menga birdaniga source ichida o'sha main klassini yaratib ochib berdi. Bu o'sha IntelliJIDEA'ning o'ziga yarasha qulayliklaridan biri. Demak, boshladik. Main klassni ochdim va main metod yaratib oldim. Demak, boshlaymiz. Buni ichida biz set interfeysidan obyekt ola olmaymiz. Nima uchun? Chunki u interfeys. Undan implement qilgan klasslardan obyekt olamiz. Demak, bu nima ekan? Birinchisi HashSetni o'tayapmiz dedim men siz bilan. Demak, integer. Integer tipida ma'lumot yaratsak. Hop, HashSet deb nomlayman mayli. HashSet. E'tibor beramiz. ArrayList'da ham, listlarda ham xuddi shunaqa ko'rinishda yaratib olar edik. Ya'ni obyekt olar edik. ArrayList'dan obyekt olar edik. Bir istasiz o'tib ketaman. ArrayList, masalan, bunda string tipidan olaylik. ArrayList. Mana. Bun ArrayList'da ham xuddi shunaqa tartibda sintaksis yozilayapti. HashSet'da ham shunaqa. Demak, bizga hozir ArrayList
kerak emas. Buni tepaga olib turaman va comment'ga qo'yaman. Endi hashtagdan men obyekt oldim. Endi bunga integer tipida ma'lumotlarni qo'shaman. O'sha arraylistda qanday ma'lumotni add qilgan bo'lsak, xuddi shunday tartibda hashtagga ham add qilamiz. Demak, 1 4 ta yaratib olsam, bunga masalan 6. Kelinglar shuni tartibni yozaylik. 2 3 va 4. Endi buni konsolga chiqarib olaman. Hashtag. Ishlatamiz. Demak, e'tibor beringlar 1 2 3 4. 1 2 3 4 chiqdi mana hashtagimizda. Endi umuman olganda bunaqa tartibda chiqarishi sal mantiqqa zid. Nima uchun deyishingiz mumkin? Sababi hashtagda elementlarni ketma-ketlik tartibda joylashtirmaydi. Nima uchun? ArrayList bilan hashtagni farqini mana endi hozir sizlarga tushuntirib ketaman. Demak, ArrayList'da index bo'lar edi. Agar eslasangizlar, index bo'lar edi. Hashtagda index yo'q. Index yo'qligini evaziga ma'lumotlarni qanday saqlaydi? Ketma-ket tartibda saqlamaydi. Ma'lumotlarni hash kodi, ya'ni sistemadagi hash kodi tartibida saqlab boradi. Mana masalan, almashtiramiz. 4 5 11 mana buni 15. E'tibor beringlar, hozir negadir bu ketma-ket tartibda saqlab boryapti, lekin hashtagning o'zi umuman olganda bunaqa tartibda saqlash kerak emas, ya'ni ketma-ket, chunki indeks yo'q. Shuning uchun demak, ArrayList bilan, ya'ni list bilan hashtagning farqi nimada? Birinchisi o'sha hozir aytganimdek, indeks yo'q bo'ladi. U hash kodiga, ya'ni sistemadagi hash kodiga qarab turib, elementlarni joylashtiradi ketma-ketlik tartibini. Bu birinchisi. Ikkinchisi, hash setda uniklikni ta'minlab beradi bizga. Aytaylik, masalan, mana 4-chi elementimga men 4 ni qo'shdim. Endi e'tibor beringlar, agar ArrayList'da qo'shgan paytimizda 4, 5, 11 va yana 4 chiqish kerak edi. Bizda nima chiqyapti? E'tibor bersak, 4, 5, 11. Bitta 4 yo'q. Nima uchun? Chunki bu 4 yuqorida qo'shganligi uchun hash set borligi uchun o'zining elementlarini ichida bu 4 qo'shmayapti. Xatolik bermaydi, lekin qo'shmasdan o'tib ketadi. Mana bu hash setning ikkinchi qulayligi va farqi ArrayList'dan. Endi hash setning asosiy vazifasi shundan iborat. Yana bitta xususiyati bor. Hash set null qiymatni ham qabul qiladi. Mana null qiymatni ham qabul qiladi. Mana bu yerda men misol uchun 21 qo'shib qo'yaylik. Mana endi e'tibor beringlar. Hash setimiz mana ketma-ket tartibda chiqarmayapti endi. Bo'yna bundan oldingisida qandaydir taxminan to'g'ri kelib qoldi hash setlarining ketma-ket tartibi. Shuning uchun ketma-ket qo'yib qo'ygan edi. Mana endi hozir ketma-ket qo'ymadi, bizga chiqarib berdi. Hash set hash kodining tartibi bo'yicha qo'yib berdi. Mana birinchidan null kelyapti, keyin 4, 5, 21 va 11 chiqarib berdi bizga. Demak, yana bitta null qo'shsam bo'ladimi? Yo'q. Nullni ham xuddi va yuqorida aytganimda uniklikni ta'minlaydi. Nullda ham bittasini qabul qiladi. Mana bu hash set haqida bilib oldik. Demak, hash setda mana shunday vazifalarni bajargan vaqtimizda foydalansak bo'lar ekan. Demak, keyingi konstruktorimiz collection tipidagi qiymatlarni qabul qiladigan konstruktorimiz ekan. Demak, bu qanday ishlaydi? Buni ham ko'rib o'tamiz. Demak, hash set yaratib olaman. Masalan, integer tipida. Xo'p, hash set 2 deb olaylik buni. Teng hash set deymiz va collection tipida, ya'ni collection dan
extend olgan, to'g'rimi? Hashset klassimiz. Hashset klassimiz collection'dan setimiz extend olgan, setdan hashset klassimiz ise implement olgan. Shunday ekan, bu ham collection tipida hisoblanadi. Xo'p, collection tipidagi, mana collection tipidagi ma'lumotni biz mana hashsetga qabul qilib oldik va men mana bu yerda hashset 2-ga add qilaman. Xo'p, masalan 122 va 223 ni va konsolga chiqaraman. Misol uchun after collection constructor deb yozamanda cout qilamiz hashset 2 ni. Xo'p, bizga bu turib tursin, mayli. Ishlatamiz. Demak, qaraymiz. E'tibor beramiz. Mana bu bizni o'sha collection tipidagi konstruktorni ishlatishimizdan oldingi holati va after collection konstruktordan keyingi holati. E'tibor beringlar. Mana bu yerda men 122 va 223 ni qo'shdim. Hashsetimni mana bu yerdagi hashset 2 ga chaqirib olib, uning ustiga qo'shib qo'ydim. Va yana ketma-ketlik o'sha to'xtagan joydan emas, ularning hash kodining tartibi bo'yicha joylashtirib beryapti. Mana bu bizda collection tipida qiymatlarni qabul qiladigan konstruktorimizning ishlashi. Demak, keyingisi initial capacity. Initial capacity haqida collectionlar mavzusida ham, RLS'da ham aytib o'tib ketgan bo'lishim kerak. Uni agar bu videoni yangidan ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha mavzularga qaytib bir ko'rib qo'ysangiz, foydadan xoli bo'lmas edi. Nima uchun? Chunki hozir bunga buffercha to'xtalib o'tirmayman, shunchaki ko'rsatib o'tib ketaman. Chunki initial capacity haqida aytib ketganman. Demak, hashsetni ham default, mana bu yerda biz yaratayotgan vaqtimizda, e'tibor beringlar. Hashset masalan endi string tipida yarataylik. Masalan, set deb qo'yaman. Mana. Mana shu yerda initial capacity esa default bor. Default 10 ta edi collection'dan. Bu collection'ning varisi hisoblangani uchun, ya'ni collection'ning avlodi, ya'ni setdan keyin, hashsetdan keyin avlodi hisoblangani uchun buning ham initial capacity'si, ya'ni initial capacity nima o'zi? Initial capacity bu mana shu yerga men comment sifatida yozib qo'yaman. Qabul qilishi mumkin bo'lgan qiymat. Qiymat o'lchami. O'lchami deylik mana. Endi sal o'zbekchasiga to'g'ri keldim yo'qmi bilmadim. O'lchami bu nima degani? Hashsetimning default initial capacity'si, ya'ni mana bu yerda mana qabul qilayotgan qiymatlarimiz bor-ku. Mana aytaylik, mana shu yerda mana men setga add qilaman. Uzr, katta bo'lib ketibdi. Hop, setga add qilaman. Masalan nimadir string tipida. Mana. Mana shularni add qildim. 2 bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, ha? Bunda mana bu yerda initial capacity'si 10 bo'ladi. 10. Mana initial capacity mana yozuv chiqyapti. 10 ta bo'ladi default. Yozsak yozmasak 10 ta bo'ladi. Ammo 10 ta qo'shmasam-chi deyishimiz mumkin, to'g'rimi? Initial capacity'da 10 ta qo'shsak qo'shmasak, agar 10 ta joy bo'lsa-yu 5 ta qo'shsak, 5 tasi bo'sh turaveradi. 5 tasini egallab turadi. Agarda men bu yerga agar 15 yozadigan bo'lsam-chi, initial capacity'miz 10 dan katta, 15 bo'ladi. Agar men mana bu yerda 15 ta qiymat to'ldirib bo'lsam-chi, nima bo'ladi degan savol bor, ha? 15 ta qiymat berdim o'sha setimga. Endi nima bo'ladi? 16-sini kiritgan paytim u kengayish kerakmi yoki bo'lmasam o'zgarmaydimi? Initial capacity'm shunaqa narsa bor, bu set, ya'ni collection'larda bergan qiymatimizdan keyin yana qiymat kiritadigan bo'lsak, avtomat tarzda u yana 10 taga oshadi. Yana o'zining hajmini 10 taga oshiradi. Demak, initial capacity mana shu narsa ekan. Bunga juda ham chuqurlashib o'tirmaymiz, sababi collection mavzusida o'tib ketganman.
Demek, endi mana bu yerda metodlari bor hashsetning. Edni biz siz bilan hozir yuqorida ko'rdik, ma'lumotlar kiritdik, ishlatib ko'rdik, remote ni ko'ramiz. Demak, remote bu kerak emas menga. Xo'sh. Mana shu yerdan boshlab ishlatamiz, mayli. Save qilaman. After remote deb qo'yamizda. Yana shuni o'zini birdan save qilib, bu yerda men set hashset 2 deb olgan ekanman. Remove deymiz. Masalan 223 ni. Mana. Xo'p. Endi nima bo'ladi? Bu yerda menga hozir faqatgina true yoki false qaytaradi. Nima uchun? 223 ni, 223 ni men remove qildim. O'chirdimi yo'qmi? Menga u boolean tipida qiymat qaytarib beradi. Agar o'chirsa, ya'ni o'sha hash setimning ichidan o'sha ma'lumotni topsa-da, o'chira olsa true. Agar top olmasa yoki bo'lmasam o'chira olmasa false qiymat qaytarib beradi. Mana hozir menga javob chiqqan. E'tibor bersak, after remove'dan keyin true bo'ldi, ya'ni o'chirdi. O'chirganini qayerdan bilamiz? U o'chirildimi, yo'qmi? Shuning uchun mana bu yerga men hashset 2 ni chiqarib qo'yaman. Pastdan chiqarib qo'yadigan bo'lsam, hozir mana true dan keyin 223 yo'q bo'lgan o'sha hashsetimning qiymatlarini chiqarib berdi. Demak, bu remove edi. Keyingisi contents to'plamda o'sha element bor yoki yo'qligini bizga bildiradi. Ya'ni agar bo'lsa, mana bu yerga after contents deb yozaman. After contents va cout deymizda #2 contents masalan necha? Endi 223 ni tepada o'chirdim. Va pastda endi shuni tekshirib ko'raychi, bormi yo'qmi deb turib va yana chiqarib qo'yaman. Bu kerak emas, to'g'riroq, chunki bu yerda faqat tekshirdik, hech qanday o'zgarish bo'lmaydi, bormi yo'qmi shuni bilamiz. Tepada 223 o'chirdim va pastda contents bilan 223 bormi deb savol beryapman. Nima bo'ldi? Mana after contents e'tibor beringlar. After remove true bo'ldi, ya'ni 223 o'chirdi va pastda uchgan holatdagi hashsetni chiqardi. Mana kattaroq qilib ko'rsataman. Uchgan holatdagi hashsetning qiymatini chiqardik. Va after contents, ya'ni o'sha uchgan holatdagi hashsetdan 223 bormi deb so'rayapmiz. Nima dedi? False, yo'q dedi. O'zi endi 223 buning ichida yo'q deb bizga javob qaytardi. Demak, contentsning vazifasi shu ekan, tekshirish ekan. Endi iterator. Iterator, ya'ni iterator deb o'qiladi. Iteratorni ham men sizlar bilan o'tib ketgan edim. Butun bitta katta mavzu sifatida o'tganmiz. Demak, iterator tak. Hashset 2 ni iterator. Xo'p. While bilan aylanib chiqar edik, agar eslaringizda turgan bo'lsa. Xo'p, iteratorni has next, ya'ni undan keyin uning qiymati bo'ladigan bo'lsa, while siklimiz aylanaveradi. Qachonki qiymat tugasa va keladi tekshiradi, has nextmi? Keyingi qiymat bormi? False bo'lsa, o'sha o'tmaydi, ichiga kirmaydi. Agar true bo'lsa, qiymat bo'ladigan bo'lsa, yana aylanadi. Demak, shunday ekan, iteratorning has next bo'lsa dedik va cout dedik. Iteratorning next qilib chiqarib qo'yamiz. Demak, bu yerda hozir bizga mana bu yerda ham bitta cout qilib turib after iterator deb yozib qo'yamiz. Grammatik xatolar bo'lsa, ayb qilib yurmaysizlar. Endi bu yerda tag-tag chiqarib yubordi. Buning uchun mana bu yerda print deb yozaman. Va bu yerga plus qilib mana bundoq qilib qo'ysak, orasi sal joy tashlagan holda yonma-yon chiqarib beradi bizga. Mana e'tibor beringlar. After iterator dedim, null, tur, 5, 21, 122 va 11 deb bizga chiqarib berdi. Iteratorni mana shu tartibda yozamiz ekan. Ya'ni bu iteratorda juda ko'p joyda foydalanish mumkin. Masalan, yaqinda bir loyiha ustida ishlagan edik.
Yani file'dan malumatları oku alış. Yani Excel yok ki bulmasın KSV formatdaki file'lardan malumatları oku bazıya saklaş gereği buldu. O şundan aynen ben şu iteratordan faydalanışa doğru geldim. Maslahat verime yaşlılar kuru şunu alın izler. İterator mozusu müstakil ham organ izler. Çünkü bu gelecekteki kıladigen ve kılışız mümkün bulgen loyakalarda gereği bulup kaladı. Kimisi size. Bu size şu hashtagimizni men o'chirib tashlayman. Demak, SEO deyman. Hashtag 2 ning size, ya'ni nechta qiymatga egaligi size'ni chiqarib beradi bizga. Mana oxirida boshqa hech qanday kalima yozmasdan chiqarib qo'ydim. Tak tak tak. Menimcha mana bu 6 bizning size'imiz. Nima uchun? Chunki joy tashamasdan chiqarib qo'ydik mana. Hozir mana pastdan chiqarib beradi bizga. Mana 6. Mana. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. Demak, size'ini shunaqa xususiyati bor ekan. Clear bu o'sha hashtagimizni tozalab yuboradi. Clearlar endi hammasini ko'rib qo'yaylik birdan. Demak, after clear deymizda. Mana bu yerga hashtag ikkimni clear deb qo'yaman va SEO deyman hashtag 2 ishlatamiz. Endi nima bo'ladi? After clear degan hech nima bo'lmaydi, mana pusta chiqadi. Mana chunki o'chirib oldi. Endi is empty bo'shmi yoki bo'sh emasmi? Kelinglar mana shu after clear'dan keyin is empty ni ham chiqaramiz. After is empty. Qo'shib yozilgan adashmasam mana faqat shuni qanday yozilganimizni shuni yozaylik mana shunda adashilmaydi. Demak hashtag 2 ni is empty qilamiz va chiqaramiz hashtag 2 ni. E'tibor beringlar, hozir clear ya'ni o'chib ketgan edi, after is empty, is empty bizga boolean qiymat qaytaradi. Uzr bo'linmas ekan. Mana is empty to'plam bo'sh yoki bo'sh emasligini aniqlaydi. Ya'ni qiymatni qaytarib beradi. Mana bu yerda hozir men agar clearni kommentga olib qo'ysam, qiymatni o'zini ichini qaytarib beradi. Ichini. Mana after is empty dedim. Bu bizga mana ichida o'sha qiymatni o'zini qaytarib beradi. Ya'ni agar bo'sh bo'lsa bo'sh holida, ichida qiymatlar bo'lsa qiymatlari bor holatida qaytarib beradi. Mana bu yerda contract debdi, pure true debdi, public boolean is empty. Xullas, boolean qiymatda bo'lish kerak o'zi aslida. Mana shunga chalg'idim men ham. Buni returns true if the set contains no elements. Agar deyapti, bu o'zi umuman olganda mana bu yerda mana shuni bitta shunday qilib chiqarib ko'ramiz o'zini. Bu yerda nima deyapti? Mana hozir endi o'zini mana bu yerda is empty ni yozib olib, keyin alohida chiqarganim uchun shunaqa muammo bo'lib qoldi. O'zi aslida mana cout qilib chiqarib chiqarsam, agar deyapti, is empty ichi bo'sh bo'ladigan bo'lsa, true qiymat qaytaradi. Ya'ni bo'shmi? Ha, bo'sh. Bo'sh emasmi? Bo'sh emasmi? Bo'sh emas, ya'ni false. Demak, bizda hozir mana bu yerda ichida qiymat borligi uchun e'tibor beringlar. Mana false qiymat qaytardi. Va undan keyin chiqardik, haqiqatdan ichida bor ekan. Demak, mana buni nima har doim siyotni tekshiramizmi deyishimiz mumkin? Yo'q. Buni if bilan tekshirishimiz ham mumkin, mana hashtag is empty. Ya'ni agar bu true bo'ladigan bo'lsa, siyot shu yerga hashtag bo'sh ekan degan yozuv chiqaramiz, to'g'rimi? Mana bu true qiymat qabul qilsa, f ning ichiga kiradi, to'g'rimi? Buni o'chirib turaman. Yo, mayli. Mana buni ichiga yozib qo'yamiz buni. Endi e'tibor beringlar. Xo'sh. Mana bu qiymat ham turib tursin. Buni f ichiga kiritib qo'yaman. Mana bu clear o'chirmaymiz, commentdan ochaman, ya'ni o'chirib yubordik. Pustoy bo'lsa hashtagimiz bizga true qiymat qaytaradi. Mana. Demak, menda hozir
F şartımın içine kirdi. After is empty man karaydı. After is empty. True. Hakikaten hashset boş iken bana boş halatı. Kurdilara. Bu is empty'nin işleş hususiyatı. Demek dostlar siz bilen hashset mavzusunu tükettik. Ondan ikinci mavzumuz linked hashset. Abone olmayı unutmayın.